195 kvadrat birinchi qavat, azizlar, noturar binomiz va 200 kvadrat yerto'lasi. Lokatsiyasi Buxoroning markazi, azizlar. Mana Gorgaz, Safiya дом ko'rinib turibdi. Ishtir tovuq, azizlar. Nihol кольцо ga yetmasdan mana bu yo'lak bilan kiramiz. Asosiy yo'ldan ikkinchi liniyaga joylashgan. Xeyli binomiz лестница lari ma'lum. Birinchi liniyaga панельный дом, ikkinchi liniyamizga ushbu дом imiz. Ketdik, davom qilamiz. Chap tomonimizga Praga пивной бар, o'ng tomonimizga центральный аптека. Endi ichkariga kirib обзор ni qilamiz. 195 kvadrat katta noturar joyimiz, azizlar. Tayyor remontlangan joy. Под любой бизнес подходит. Ketgan endi подвалы 200 kvadrat. 320 подвалы, to'liq 200 kvadrat подвалы kadastrga kirgan, azizlar. Binomizni narxi 195 ming dollar. Зазор chasi bor, telefon qilinglar, o'zlaringizdan asranglar.